Идеальный san. Nima deysiz, aka? Совет berasizmi? Avtobusga qulayliklari yaxshimi? Necha pul berdingiz yo'l puli? Aytavering to'g'risini, aka. 6000 rubl mana. Ko'ryapsizlar, akalar. Telefon qilaverasizlar bemalol. Чётко avtobuslar bizda bo'ladi, nomerlar ishonchli nomerlar, tanlovda adashib qolmanglar, do'stlar. Chiqaverasizlar. Siz necha pul berdingiz, aka? 6000 mana, aka. Ukalar, biz bilan bog'lanaverasizlar. Biz bilan bog'lansanglar, цена sida farqi bor, aka ukalar. Mana ketilyapti akalarimiz ham. Qayerdansiz, aka? Andijondan. Чёткий mi? Avtobus nima deysiz? Совет berasizmi ketadiganlarga? Beraman. Bormikan haqiqatdan shu avtobus? Mana chiqaverasizlar, aka ukalar. Aloqaga. Keling, aka, men tushib olay. Chiqaverasizlarmi? Hozir bagajlarni ham обзор qilib beraman mana, aka ukalar. Qalay, aka, tojikcha bitta ayting. Ha? Совет ber. Tojikiston ba pesh tamom. Bo'l. Chiqaverasizlar mana, aka ukalar. Akamiz ham mana shu yerda mana. Akalar, avtovokzaldamiz, ekranlar ishonchli raqamlarni qo'yamiz. Tirs tirs uringlar hamma yoqlar. Mana Цена sida разница si bor. разница si bor ozgina. Biz bilan bog'laninglar, aka Bog'lansanglar uka. aytamiz. 500 so'm, 1000 so'm yo Farqi tushadi, bor. yo ko'tariladi. Ha, ana aka ukalar, ishonchli nomerlar qoldiramiz. Behijolat biz bilan bog'lanib ketsanglar bo'laveradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. YouTube tarmog'iga mana прямой videoni joylayapmiz, aka ukalar.